Assalomu alaykum, parvozlar. Bog'shamolda klubdamiz, kechki bozor. Bugun shanba, 1 avgust 2026-yil. Bog'shamolda bozorda kechki bozor. Har shanba kechki bozor. Seshanba, payshanba, shanba kechqurunda bozor kela olasizlar. Aka, sizdanmi? Oqchinni, oq qo'shtiq nar ekan, a? Chiroyli nar ekan. Aka, narxlari qanaqadir? Chinnini 1 million 500 ming so'm. Chinni 1 million, oq chinni. Oq qo'shtiqlar 500 ming so'm, lekin olsanglar bo'laveradigan kaptar ekan. Oq qo'shtiq chiroyli kaptar ekan. Yana ham kelishtiramiz. Ha, kelishtiramiz. Telefon nomeringiz, aka? 90 571 72 74. Gap yo'q, aka, bozoringizni bersin. Oqchinni ham chiroyli kaptar ekan, parvozlar. Oq qo'shtiqlar ham chiroyli kaptar ekan. Oq qo'shtiqlarga qiziqadiganlar bormi? Mana, tayyor oqlar. Lekin ozgina parvarish qilsanglar, rosa kaptar tozalanib ketadi. Bular sizdan emasmi, aka? Narx navosi qanaqa? Ikkovini 200 ming so'mga berib yuborasiz. Qiziqadiganlar, mana, 200 ming so'm qoradum. Mana shu telefon nomerini aka. Ketdik. Kaptarlar kimdan, parvozlar? Alaykum assalom. Oqlar ekan, ikkovi ham nar ekan. Mana, tuloq tuloq davomida qizil parini to'kib yuborib, oppoq bo'lib qoladi bir 3 haftada. Ikkovi ham nar ekan. Narx navoli? Juvonamiz 250 dollar kam bor deyapmiz. Mana shuni. Ha, narigisi 1,5 million. 1,5 ming. Ha, buni ham 2 million ham deng, sotilib Beramiz, ketsin. kamida beramiz. Sotilib ketsin. Telefon nomeri? 91 610 52 55. Gap yo'q, bozoringlar. Mana, hozir обзор ni hamma ko'radi, mana shu bozordagilar ko'radi обзор. Narx-navodichi, kaptarni o'ziga qarab aytsanglar, sotilib ketadi. Misol, hozir shunday bo'lyaptiki, narx-navolarimiz, parvozlar. Kerak bo'lsa, 500 ming so'mlik kaptarni 300-400 dollar deb olyapsizlar-da. Hammani chalg'ityapsizlar. Mana shu bozorga chiqayotganlar hammanglar обзор larni ko'rasizlar. Kaptarga qarab narx aytsanglar, sotilib ketadi. Kaptarga qarab. 500 ming so'mlik kaptarni ham 300 dollar, 400 dollar, 600 dollar deb yuboryapsizlar. Bunaqa bo'lmaydi-da. Kaptarlarni hozirgi kunda bahosi bor. Hamma kaptarni bahosi bor. Qachon bahosi bo'lmaydi kaptarni? Kaptarni tozalari chiqqanda, guli chiqqanda, duri chiqqanda, keyin kaptar bahosi bebaho bo'ladi. Aslida o'zi bebaho. Endi hozir shuni качество ga olib o'tib ketyapmiz-da. Kaptarga qarab narx aytinglar, parvozlar. Ko'rasizlar o'zinglar hozir shu обзор ni uyga borganinglarda. Bu kaptarlar kimdan, parvozlar? Qizil hakkari, oqchinni narx navo? 1,5 milliondan narlar. 1,5 milliondan, qiziqadiganlar. Ash telefon nomeri. 610 52 55. Gap yo'q, bozoringlarni bersin. Mol figurasi chiroyli ekan, oq juvon. Chil, moda. Moda. Narxi? 3 million kami bor. 3 million kami bor. Chil trendga chiqib ketyapti, qimmat aytmayapmiz, a? Yo'q, yo'q, yaxshi. Kelishtiramiz, a? Ha, kami bor. Chil moda ekan, rosa приятный kaptalar moda ekan. Telefon nomeri? 91 603 38 01. Gap yo'q, bozoringlarni bersin. Hakkalar, siza hakkalar. Kimdan siza hakkalar? Qayerdiki bu hakkalar? Mirzayev. O'zimizni телевизионный. Bor ekan, a, hakkani tikkalayotgani. Tikkalanyaptimi? Bor tagi. Gap yo'q. Zo'rlarni chiqaraylik. Siza hakka baqayotganlar bormi? Bormiz deb qo'yinglar, siza hakkachilar. Makka mushaylik shu hakkalarni, rosa go'zalta bu siza hakka kaptarlar qadriga yetmayapti bizni parvozlar. Chatishtirishib yuboryapti. Ha, shuning uchun xunuklashib narxi tushib ketdi-da. Hali katta aytiramiz deb, katta uruv deb atam qo'yib qo'yishibdi. U katta uruv degan at bo'lmaydi. Katta uruv meni kaptarim degan bilan gaplashmasanglar bo'laveradi. Sabab, bu kaptarni tushunmaydi. Tushunmayapti akalar. Tushunmaydi. Bular nima deydi? Rosa toza kaptarni ko'rsatsang, kichkina-yu deydi. Bizdagilar katta uruv deydi. U buni gap unda emas, kaptar toza bo'lishi kerak. Bir qarich bo'lsin, kaptar toza bo'lsin. Toza bo'lsin. Ash katta uruv deganlar bilan gaplashmanglar, shular kaptarni buzayotganlar o'zi ashilar. Sababi, katta urug' Hech qachon qadimda ham bo'lmaganda zot urug' bo'lgan. Zot deyiladi. Uka, hakkalarni narxlari qanaqadir? Modalar 500 mingdan. 500 mingdan. Narlar 500 mingdan. Narlar Qora 500. hakkalar ham moda. Qora hakkalar ham bormi? Beraveramiz. Ha, gap yo'q. Gap yo'q. Qiziqadiganlar bormi sizni hakkalarga? Bir narsa deyman deyording, gapingni bo'lib yubording. Yo'q, yo'q, anaqasi. Ha, bo'ldi. Telefon nomeri uka. 99lik 906 67 78. Qiziqadiganlar bormi? Go'zal hakkalar, parvoz. Mola mola chiroyli kaptar ekan. Chiqib qopti. Chiqadi baribir. Tozasini topib palla olish kerak yana bular. To'g'ri. Go'zallashib ketadi. Bormi hakkalar yana? Gap yo'q. Qora hakkalarni ham, mo paypalari ozroq bo'lib qolgan. Ayallar Sinib ketyapti. ha, Sinib ketgan. ayallar ingichka bo'lib qolgan. Buni endi hali baquvvat ayalilardan topib parlash kerak. Sizni hakkani ham, qora hakkani. Kuchayadi, oldiga yuradi. Gap yo'q, uka, omad. Kaptarlar kimda? Masalan, hakkalar jupi 800 ming. Jupi 800 ming so'm, qiziqadiganlar. Oshib omodasi. Jup ekan 800 ming. Oqlar. Oybek akada. O'zi yo'qmi? Kaptarlar kimda? Oybekdan. Kaptarlar kimdan parvozlar? Bo'sa aka. Tuzukmisan? Charchamayapsan, baxyapsanmi uka? Bu ukamiz ham yaxshi kaptar ushlaydi. Oqnar. Nerede 500 dollar. 500 dollar. 500 dollar. Bu Ha, bu 400 dollar. 400. Juvonalar. Juplar 350 dollar yaptı. Juvonalar jupi. Kami ham bor, kelishtiramiz ham. Telefon nomeri. 94 057 87 87. Oq qizil chinnilar kimda? Narx navosi. Ikkovimi? Qizil chinnilar, parvozlar 500 dollar kami bor. Telefon nomeri o'sha. Gap yo'q, bozoringlarni bersin. Ketdik endi parvozlar, bu yoqqa o'tamiz. Bu oqlar kimdan parvozlar? Narx navolari bir chekkadan. Bu tomondan narlar ekan, ha, oqlar. Nallar 1000 dollar. Narlar 1000 dollardan. Oqlar. ham 1000 dollar. Mononisimi? Moda ona 4 so'm. 1000 ekan, ko'ktin shu. Juvonalar. Juvonalar 500 Kami bor. Kelishtiramiz, ha? Telefon nomeri. Yana bor ekan. 499 72. Qiziqadiganlar mana oqlar. Bu oq juvonalar. Bular hammasi 300 dan. 300 dan kami bor. 300 dan kami bor, qiziqadiganlar. Bu oqlar kimdan mana bular? Benim 3'te kaptarım var. Hala sezon değil. Assalomu Xo'p, alaykum. alaykum assalom. Ha, benim 3'te kaptarım var ekan. Monovi. Xo'p, Monovi, monovi. oq juvonalar. Narxlari Narxlari 1,5 milliondan kami bor. 1,5 milliondan. Mana oq juvonalar. Go'zal, eski urug'larimiz aka. Mana tayyor oq juvonalar 1,5 milliondan kami bor. Parvozlar tiriklab turibdi. Kivis to'p singan. Kelishtiramiz ama telefon nomeri. 94lik 043 57 07. Qiziqadiganlar manaqasiga palat ekan katta. Go'zal, hali tulov yesa bular yana ham go'zal o'tadi. Gap yo'q. Kaptarlar kimda? Narxi? Narxi ikkovi 4 millioncha kami bor. Yo, bu ham qizil toshmi? Ha, bu ham qizil tosh. Juvona chachilanar aka. Ha, chachalar. Bu modasi. Modasi. Bola berib turgan kaptarlar. Qiziqadiganlar ko'z og'riq ekan, ha, narxi. Ya, ko'z tuzalyapti. Tuzalyaptimi? Tuzalyapti. Kelishtiramiz ha buni. Kelishtiramiz. Ash telefon nomeri. Gap yo'q, bozoringlarni bersin. Parvozlar endi o'rta qatordan ketdik endi. Ammo bozor vashi maza bozor bo'lyapti. Kechki bozor seshanba kuni kechqurunda, payshanba kuni kechqurunda, shanba kechqurunda kela olasizlar. Bemalol salqin shabada. Keldim uka. Oqlarni narx-navosi, narlar, modalar. 3 jup. 350 dollar. Jupi 350 dollardan. Qiziqadiganlar bormi? Jupi 350 dollar. Yana ham kamaytiramiz. Ozgina kamaytiramiz, ha. Telefon nomeri. 99 367 98 11. Bu qoralar. Qoralar 1 milliondan berilaveradi jupi. Ha, 500 ming so'mdan ham devor Kami bor. Sotilib ketadi. 500 ming so'mdan ham de sotilib ketsin. Katta urug'lar ekan, ha, shular deyishadi. Men tushunmayman lekin. Tanobisi Qisqadir. Yaxshi, o'zimiz Andijon. Ha, bu tozaroq bu. Xorazm bu boshqa katta. Bu boshqa, bu tozaroq. Parvozlar bu oqchinnilar kimdan? Jupi 2 million. Jupi 2 million. Kelishtiramiz mana jupi 2 Ozgina million. kami bor. Gap yo'q. Ash telefon nomer. Parvozlar o'zim ana hozir ham aytib o'tib ketdim, katta urug' degan kaptar yo'q. Katta urug' degan kaptar yo'q. Katta urug' deyapsizlar. Bu qadam topib oldinglar bu gaplarni. Qora hakkalar kimdan juvonalar? Egasi yo'qmi? Hamma aylanib yuribdi. Kelib kaptarini qo'yib qo'yib yana kaptar olaman deyapti. Bozorda. Uka bular kimdan bu oqchinni? Oqjuvonalar Uchovi ham nar. Uchovi ham nar. Juvonani 1000 dollar deyapti. Juvona 1000 dollar. Oqlarni 500 dollar deyapti. Hop. 100 dollar deyapti. Kami bor. Kami bor. Telefon nomeri. Telefon nomeri. 90 141 21 00. Bu oqlar kimdan? Bu oqjuvonalar kimdan? Narmodami? Narxi 600 dollar. Bunisi. Bunisichi? Ha, pari 600. Lekin qimmat aytib yuboryapsizlar. Telefon nomeri. 97lik. Telefon. 130 330 97lik. 0051. Bozoringlarni bersin. Endi sekin paradkaga tushiramiz. Endi qimmat aytib yuborganlarni ham qimmat aytyapsizlar deymiz. Sababi paradkaga tushirmasak, assalomu alaykum akalar, tuzukmisizlar, omonmisizlar? Paradkaga tushirmasak, bo'lmaydi. Bu kaptarlar kimdan parvozlar? Egasi yo'q ekan, ha? Bu oqlar kimdan? Oqlar, bular narmodami? Narxi 4 million jupiga. Kami bor. Andijonning kaptarimi? Asaka. Bu bularni bolalari emasmi? Boshqa. Bu ham boshqa. Narxlari qanaqadan juvonalar? Juvonalar 700 ming deyapti. Bular 500 mingdan. 500 kelishtiramiz. Bularni ham kelishtiramiz. Telefon nomeri. 93lik. Hop. 302 Hop. 74. Gap yo'q, bozoringlarni bersin. Shu obzor davomida juda ko'p telefon bo'ladi menga. Shu obzor paytida 77 47. Bu oqlar kimdan parvozlar? Mendan qildim. Xo'p, narx-navolar nechta nar, nechta moda uka? Ikkita nar, ikkita moda. Mono moda, Ha. orqa demoda. Moda, mo nar, nariga ham nar ekan. Narx-navolar uka. Narx-navolar narlar 300 dollardan, modalar 200 dollardan. Modalar 200, kami bor. Kami bor. Kami bor. Kelishtiramiz, a? Kelishtiramiz. Telefon nomeri. 91lik 603 99 94. Bu oqlar kimdan? Hammasi oldi. 1000 dollar bir Hammasi. 3,5 dollar ekan. 3,5 dollar ekan. Qiziqadiganlar avazga aloqaga chiqa olasiz. Rahmat, tuzukmisizlar, sog'liginglar yaxshimi? Oq juvonalar kimdan parvozlar? Mendan Abdurashid akamdan. Aka, narx-navolar 300 dollardan. 300 dollardan oq juvonalar. Bu yoshi katta narmodan narx qanaqa? 2000 deyapti. 2000 deyapti. Momodan mana olsa nar ekan. Telefon nomeringiz aka? Yo'q, men biladi hamma. Ha, bo'ldi, yo'q, hisob aka, hamma bilsa bo'ldi. Bu oqlar kimda? Bunlar ekan, ha? Mola moda ekan, ha? Narx navoli. Ha, narx navoli. Odamı 800 dollar kam bo'ladi. Xo'p, 400 dollar kam bo'ladi. Jonadan 1000 dollar kam bo'ladi. kelishtiramiz, ha? Ha, kelishtiramiz. Telefon nomeri. 97 990 71 20. Gap yo'q, bozoringlarni bo'lsin. Qafaslar ham atrofga chachilib ketibdi. Hozir bunday obzor qilib qaytishda bu tomonda obzor qilib qaytamiz. Mana hamma mana shu yerda qaranglar, jaylar мощный. Skameykalar oshiqchasi bilan maza qilib o'tirishdi parvozda. Kelinglar. Rustambek tuzukmi sizga rahmat. Narx-navolarni aytaylik. Narx-navoli. Toshlar 2 million. Jupi. 2 million. Oqni modasini pastga olib qo'ydim. Bular ham 2 million. Jupi. Juvonalar 100 ming so'mdan beraveradi. 100 ming so'mdan. Hakka Hakka yarashtirib beraveradi. 100 ming so'm. Go'ra hakka, qora ko'z. Chiroyli. Bu kaptarlar kimdan? Shillar 1 million. Jup, jupi, jupi. Jupi. Ha. Bular 5-6 mingdan. Xo'p. Kelishtiramiz. Kelishtirib beriladi. Telefon nomeri. Telefon nomer 94 552 37 07. Gap yo'q, bozoringlarni bersin. Novvotlar. Narx navosi jup bir tovoqmi? Narxi 600 ming. Yana ham kelishtirib yuboramiz, a? Telefon nomeri. 93 aka, 217 00 73 aka. Gap yo'q, qiziqadiganlar. Hakka Aka aka 1 million aka, moda. 1 million moda. Sendan bu ham. Buni narini 300 dollarga berib. Kami bor, kami bor. Ach telefon nomer. Ha, Qizil aka, tayyor, qiziqadiganlar. Sochlar kimda? o'zingizga bo'lsa bera oling, yasharki ko'ring. Egasi yo'q chamon. Alaykum assalom. Oq juvonalar kimdan parvozlar? Sizdanmi? Narx-navolar. Boshqa qo'yibmiz nima? Jupini 1 million. Oq juvonalarda. Ha, mo'ylovi 1 million. Oq qo'shtirdi o'zi 1 million, mo juvonalar Ikkitasi 1 million. ikkitasi 1 milliondan ekan. Kami ham bor a yana ham. Ha, mo'ylovlar endi kelishadi, so'ragani. Novvotlar, so'ra qiziqadiganlarga kelishtirib berar ekan. Bu Novvotlar. novvotlar aka Sultonobodga bir sotgan novvotlaringizdan Xonovodga. ha, ashuni bolalar. Ana shu urug'lar. Sizni urug'ingizni. Bizda ulug'larni jicha aynitib qo'yibsizlarda, paypaqlarni kichaytirib olibsizlar. Tulab turib chiroylilashadi. Qarib qolibdi jicha Ha. 4 yil bo'lib qoldi. Ha, shunaqa. Narxini ayting. Uni so'rasin beraveradi. Ha, bo'ldi, qiziqadiganlarga berar ekan. Lekin bizda urug'lari oddiyroq novvot qo'shib qo'yilgan-da kaptarga. Ha, shuning uchun ha, noto'g'ri pallangan. Lekin anaqa bor, bar nima bo'lganda ham. Telefon nomerini ayting. 99 935 65 60. Gap yo'q, bozoringlarni bersin aka. Shuhrat akani oldiga keldik, va gap yo'q, oqlar chiqib qolibdi parvozlar. Hozir obzor qilamiz. Aka, narx-navolarni ayting. 3 milliondan. Modalarchi? Moda bitta moda, moda 1,5 million, Modalar arzonroq. moda ham 1,5. Mo ham 1,5 million. Monolar 3tanmi? Kami bor aka. Mo kallani qaranglar, yong'oq kalla. Na. Hozir отдельный obzor qilamiz, chiroyli kaptar ekan. Mo qaranglar, tumshuq kalta, qalin. Peshonani qaranglar, kaptar peshonasi. Yong'oq kalla bo'ladi. Telefon nomer aka. 94 388 40 57. Mana oqlar ham chiroyli ekan, bu ham chiroyli. Gap yo'q aka, bozoringizni bersin. Parvozlar, bu oqlar kimda? Egasi yo'q. Bu oqlar kimdan parvozlar? Egasi yo'q. Hakkalarning egasi bormi? Hakkalarning ham egasi yo'q. Sendanmi uka hakkalar? Oldi. Oldingmi? Bo'lsin. Ha, yaxshi bo'pti. Bularni ham egasi yo'qchi. Bu oqlarni ham egasi yo'q. Zot tushasak kaptar turmaydi bozorda. Zot tushashimiz kerakda parvozlar. Zot mana tolomon, zot kaptar tolomon bo'lyapti, toza kaptar. Parvozlarda tushuncha yuqorilashib ketdi. Bu kaptarlar kimdan akalar? Narx-navolar. Aka nima bo'ldi hali hakkalar sotildimi? Qizil hakkalaringiz? Qo'ydi. Ha, tuxum qo'ydimi? Ha. Tuxum qo'ydi. Ha, bu. Biroz so'radi, kelmadi. Ha, bo'pti aka, endi qiziqqan odam. Hozircha. Ha, bizga kaptar yoqib qolsa uyquga ham kelmaydi omma kunimizga. Hozirgilar to'rraga otib uxla oladi. Kaptar yoqib qolsa. Xullas, uka bu yerda nal modalar. Qanchadan? 2 million. Juvonalar narxi arzon a bular. 1,5 million. 1 million. Jupi 100 dollardan kam. Jupimi? Ha, bo'sh. Mana shular rosa 3 ta kerak pagir a mana shular. Gap yo'q. Oqlar. Bular bizdan. Telefon nomeri uka. Bolaga pastdagilar Ha, 50 50. 024 46 50. qiziqadiganlar mana. Lekin kaptarlarni ozgina. Bu oqlar kimdan parvozlar? Egalari yo'qmi? Aka sochlardan olib chiqdingizmi? Ha, ha, juvonalar ko'p. Boshqadan kamaydi. Monolar kumon soch emasmi? Ko'kchi Qaysi? kumonda. Sochdan chiqdimi? Ya bu oqdan chiqdi. Voy bila. Ha. Yurib qo'ygan. Soch bilan yurib qo'yganmi oq? Ha, yo'q, men hozirgi oqlardan chiqyapti-da, kerak bo'lsa. Men ashaqa debman. Bu yurib qo'ygan. Ha, bo'ldi, bo'ldi, tushundim aka. Aka, sotiladiganlari qaysilar? Bu mana ikkovi ekan hozir buni ham. Mollarni aka endi soch bilan oqdan chiqqan bo'lsa, Yo'q, o'sha bu dabdala bo'lib bo'ldi bu kaptar aka. Avvali buni shuncha ochilib mana turibdi, shuncha ochilib. Oqdan chiqqan anaqasi yo'q. Oq bilan sochdan chiqdi. Endi buni nima qilish kerak endi? Buni anaqa qo'li yuqoriga podarka qilamiz. Ha, bironta yosh bolaga podarka qilib oling aka. Buni palla bo'lmaydi. Buzilib bo'lgan kaptar. Qaysi sotiladiganlarni ayting. Narxini ayting. Buni 1,5 million deyapti. Xo'p. Mana juvona. Xo'p. 500 ming oshna. Xo'p. Endi mana uchib o'ynaydi, men o'zim olganman buni 500 ga aytsam, xo'p deyishyapti. Xo'p. Qiziqqaniga bera olaman. Xo'p. Sizga garanti rosa chiroyli. Telefon nomeri aka. 50 405 12 13. Gap yo'q. Kaptar keldi. Kaptar keldi. Olsa To'lqin aka, assalomu alaykum. Kaptar keldi, olsang ko'ramiz. Mana qapasga solo. Mana qapasga olo, qanaqalar keldi tepadan ko'rib qo'y, ha? Oling aka mana. Oqlar aka. Oqlar keldi. Nari bilan juvona shekilli. Nari olamiz. Endi o'tib ketyapmiz-da, shuning uchun obzor qilib o'tib ketaylik. Obzor qilib qo'ydik. Tepaga ochib-ki oqlarni, tayyanlarni. Kalati yo'q u. Kallalarni ko'raylikchi. Chiroyli nar ekan. Narxi qanaqa ekan bu kaptar? 500 dollar. 500 ming? 500 dollar. 500 dollar. Chiroyli o'q ekan parvozi. Toza ekan kaptar. Kelishtiramiz, lekin kaptar o'rta kaptar, toza kaptar. Qo'shilmagan ha kaptarga. Chiroyli kaptar. Alib ko'ringlar, zot kaptar boshqacha turadi. Kami ham bor, a? Bor. Telefon nomeri 93 064 85 25. Buni bolasi emasmi kampga deydi? Mashina bolasimi? Moda qanaqa moda bo'lgan? Olchi juvonani. Moda ham toza bo'lganmi? Ha. Moda bo'lar ekan, ha? Narxi qanaqa endi bular? 300 dollar. 300 dollar. Moda chiqadi. Gap yo'q, bozoringni bersin, mollar ham chiroyli ekan. Kelishtirasan, ha? Ha, ha. Gap yo'q aka. Endi nari tomonga o'tamiz. Hamma bozorda parvozlar. Hamma bozorda. Mana toza kaptarga muxlis ko'payib ketdi. Bu oqlar Ikror. Ikror o'zi yo'qmi? O'tgan safar ham O'zi ko'rinmayapti. Ha, orqada gaplashib o'tiribdi. Ey uka, vaqtingiz bormi? Mo kaptarlarni narxini aytib qo'ygan. Alaykum assalom. Narxlarni aytib qo'y. O 1,5 ming dollar. Xo'p. O ham 1,5 ming. Xo'p. 1,5 ming dollardan narlar aka. Narxlar 1,5 mingdan. Qani bo'ladi? Qiziqadiganlar mana. Sizlarga yaqindan. Serpar, kampari, kampari bu. Ular modalar 600 dollardan moda, mana bitta 1200 dollardan dollar. Mola 600 dan bitta mana 1200 dollar. Kelishtiramiz. Kelishtirib beramiz aka. Telefon nomeri 97 044 39 00. Qiziqadiganlar aloqaga. Xatangin chiroyli. Kelinglar, shunday o'tib olamiz, ha? Bu kaptarlar kimdan parvozlar? Oqlar. Egasi yo'q. Bu oqlar kimdan pastaydi? Narx-navolarda aytinglar. Nar juvona ham nar chiqar ekan, ha? Yo'q, moda chiqarmi? Narxini ayting. Nar 2,5 million kami bor, 3 million kami bor. 300 dollar deyapti, bitta kami. Xo'p, kami bor. Qizilakka 1 million. Telefon nomeri 98 838 05 73. Gap yo'q, qiziqadiganlar aloqaga. Bu oqlar kimdan bu? Bizdan. O'tgan safar ham oluvdik. Oluvdimi? Rahmat. Rahmat, Allohga shukr. Narx-navosini aytdik. Mo nar. Xo'p. Mo ikkovi moda. Narxi? Bahosi mon 400 dollar, bularni 600 dan deb baho aytyapman. Kelishtiramiz. Kami bor, ha. Kelishtiramiz. Yana bormi, Abdurbek? Ular bilmayman. Telefon nomeri 97 071 07 72. Gap yo'q, bozoringlarni bersin. Kaptarlar kimdan parvozlar? Buni bilmayman, egasi yo'q. Bu sochlar kimdan parvozlar? O'tgan safargi olganing. Ha, oluvdik o'tgan safar. Qanaqadan edi narxlar? Olgani sotilib ketdi, 10 ta edi bu yerda. Ha, narxlar ikkitasini sotdik. Bularni ham arzonroq sotib oling, narxlar qanaqa? 2 million, 2,5 million baho aytyapti. Men qanchadan sotdingiz siri bo'lmasa? Hozir bittani 900 ga, bittani 800 ga berib yubordim. Ha, bo'pti, endi tanlanib qopti. Bularni bir 500 dan ham berib yuboring, qiziqadiganlar telefon qilsa. Yo'q, xo'p deb berib yuboring, yaxshi bo'lyapti. Telefon nomerini aytdingiz-a? Ha, 500 mingdan olinglar mana, moda, modalar chamomda hammasi. Modalar qoldi, modalar. 500 ming so'mdan. Bir telefon qilsa berasiz-a? Gap yo'q. Yo'q, qaniygi ish yo'q, xo'p deng. Yo'q, jiddiy oziq palatda 500 dan. Ha, bo'pti, 600 ming so'mdan berishadi. Telefon qilsa bering. Bu oqlar narx-navolar uka. Ha? 400 ming so'mdan, ha? Donasi. Qiziqadiganlar 400 ming so'mdan mana oqqa qiziqadiganlar. Eski urug'ni jicha qatma bo'lib qolgan xolos. Lekin eski urug' ozgina qatma bo'lib qolgan, qayta ishlanmagan. Lekin chiroyli kaptarlar qiziqadiganlarga 400 ming so'mdan qo'yiq suyuq. Telefon nomeri 77 726 97. Gap yo'q, bozoringlarni bersin. Bular kimdan? Chil urug' kaptarlar, parvozlar, go'ralar, chillar. Narx-navolar uka. 700 mingdan. Xo'p. 500 ming. Kelishtiramiz, a? Chil urug'lar, qiziqadiganlar. Telefon nomeri 90 268 91 99. Gap yo'q, bozoringlarni bersin. Xuddi mana shu yerdan boshlovdik-a o'zi obzor. Buni oq qo'shtida olib qo'ymaysizlarmi o'rtoqlar? Chiroyli kaptar ekan. Parvozlar, salomat bo'linglar, charchamanglar. Hamisha omad, hamisha Alloh taoloning panohida bo'laylik. Maza qildik. Nima bo'lganda ham kechki sayrcha tomosha qildik, yozildik. Bu kaptar parvozlar sehrgar bo'ladi-da, sehrlab qo'yadi. Anaqa o'ziga chaqirib oladi. Shunaqa xususiyatlari bor. Kaptarni kap mana quyosh rosa chiqib turadi. Quyosh charaqlab chiqib turganda hech qaysi mavjudot quyoshga tikka qarab tura olmaydi ekan. Mana shu kaptar quyoshga kerak bo'lsa 5 minut, 5 minut, 7 minut, 8 minut quyoshga mashinday termilib, quyoshda bo'layotgan hodisalarni kaptar kuzatib turar ekan parvozlar. Ko'ringlar, kaptarni Alloh taolo qanaqa bir xususiyatlar bilan yaratgan. Hech qaysi mavjudot quyoshga tikka qarab turolmaydi ekan, shu kaptar qarab turar ekan quyoshga. Salomat bo'linglar, omad hammaga, charchamanglar.